Assalamu alaykum ve rahmetullah ve berekatuh. Subhanallah ve bihamdih, subhanallah lazim. Allahumma salli ala seyyidina ve habibina Muhammed. Allahumma salli ve sellim ve berrik ala nebiyina Muhammed. Assalamu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamshaharlarim, aziz yurttaşlarım, aziz vatandaşlarım, musafir yurtta yurgan yurttaşlarım. Barchangizga Allohda salom ve salomatligi bo'lsin. Barchangizga Allohni xayr saodati barokati bo'lsin. Azizlarım, ushbu videomuzda ötken videolarımız kabi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz doğrusudagi kıssalar kitabından navbatdagi mavzunu yoritib o'taman. İnşallah bu mavzu ta'limot mavzusu ekan. Ta'limot mavzusiga qisqacha to'xtalamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Qurayshlarning shunchalik qahr g'azabiga sabab bo'lgan Muhammad ta'limotining negizi nima edi? Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning ta'limotining negizi nima edi? Nega ular bu ta'limotga shu qadar quturib to'sqinlik qilishardi? U yakka yagona vohid xudoga, ya'ni Allohga sig'inishni targ'ib etar edi. U xotin-qizlarni qadrlash, ularni izzat-ehtirom etishga undar edi. U yolg'on gapirmaslik, tovlamachilik qilmaslik, beva bechora yetim-yesirlarni haqqiga ko'z tikmaslikka chaqirardi. Arablar jasur xalq, lekin ular orasida beboshlik, behudaga qon to'kishlar avj olgan edi. Ular qimor o'ynashar, ifrot sharob ichishar, shahvoniy raqsga tushishar, sudxo'rlik qilishar, Kaba atrofida yalang'och yurishar, o'z o'gay onalariga uylanishar, arzimagan gunohi uchun odam o'ldirishar edi. Foyda tamaida faqirlarga qarz berib, ya'ni foyda tamaida, ya'ni foiz hisobida faqirlarga, miskinlarga qarz berib, foyda undirmang, deydi payg'ambarimiz. Mehnat qilishdan uyalmang. Mehnat qilish ibodat qilishga barobar. Ya'ni mehnatni, ish qilishlikni ibodat bilan barobarligini aytib qo'yibdi. Ya'ni hech kimga ziyoni yetmagan holda biron bir kishi bismillahir rohmanir rohim degan holda shu u xoh oila boqishlik maqsadida ro'zor tebratishlik yoki xoh birovga o'sha savob tariqasida yaxshilik birovga foydasi tegishligi, ko'magi tegishligi maqsadida mehnat qilishlik, biron bir yumushni qilishligida biron kishiga ziyoni, zarar yetmagan holda o'sha biron bir ish, yumush bilan mashg'ul bo'lishligi ham ibodatga teng ekan. Mehnat qilishdan uyalmang, mehnat qilish ibodat qilishga barobardir. Dini va e'tiqodidan qat'iy nazar, o'zga insonlarni hurmatlang. Xudoning nazdida, Allohning nazdida barcha barobardir. Yaxshi inson boy badavlat oilada tug'ilgan odam emas, balki o'z ishi bilan Allohga xush yoqgan kishidir. Bir kun birov payg'ambarning oldiga kelib, ya'ni bir kuni bir kishi payg'ambarning Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning yonlariga kelib, "Na yeyishga nonim va na xarj etishga pulim bor" deydi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishidan so'raydi. "Biror narsang bormi o'zi?" deydi. "Biror narsang bordir axir," so'raydi payg'ambarimiz. "Bitta qozonim bor," deydi haligi kishi. Rasululloh shunda aytadi, "Bo'lmasa bor," deydi payg'ambar. "Qozonni sotib bitta bolta xarid qil. O'tin yig'ib bozorga eltib sot. Toki tilanchilik qilganingni men boshqa ko'rmay," deydi. Ya'ni kim senda zarracha bo'lsa ham narsa, ya'ni bitta bo'lsa ham buyum borki, agar bo'lsa, uni iloji bo'lsa, bor bo'lsa sotib turib, o'rniga senga bir foyda keltiradigan, ya'ni narsani ol, ishlatgin, shu orqali bir yumush, mehnat qilgin va o'zingga o'sha kun kechirishingga, oziqlanishingga, kun ko'rishliging uchun pul topgin, tilanchilik qilmagin, tilanchilik yomon degan ma'noda o'sha gaplarni aytar ekan. Toat ibodat qilinglar, deydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz. U o'z maslakdoshlariga qarab, so'ng daraxt shoxini
silqib yaproqlarning duv-duv to'kilishiga ishorat etadi. Ya'ni shoxning silkinib barglarini duv-duv yerga to'kilishini ko'rsatib aytadi. Butoq silkinishiga barglar to'kilgandek ibodat etganda yurak gunohlardan musaffo bo'lur, deydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz. Demak, ibodat insonni to'g'ridan-to'g'ri gunohlardan poklaydi ekan. Bir gal uning oldiga, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning oldiga juldur kiyingan bir kishi keladi. "Nega bu qadar aftoda kiyingansan?" deb so'raydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ul kishidan. U kishi esa javob beradi: "Bor narsamni odamlarga xayr xudoyi qildim", deb javob beradi juldur voqi. Juldur kiyingan juldur voqi kishi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz aytadi: "Bu ishing ma'qul emas", deydi Muhammad payg'ambarimiz. "Tangri seni yaxshi kiyinib, o'zi yaratgan ne'matlaridan bahramand bo'lishingni istaydi. Avval o'zing bahramand bo'l, ortsa mayli, boshqalarga xayr xudoyi qil, uni ziyoni yo'q. Lekin o'zingni ham birinchi navbatda siylab, o'zingni bahramand qil, o'zingdan ortsa keyin boshqalarga bergin, ulashgin, xayr ehson qilgin", deydi. Ya'ni bir gap ham bor-ku, oldin hech keyin darvish. Ya'ni inson bir narsani ehson qilishda oldin o'zidan boshlash kerak ekan, albatta o'zidan. Chunki Alloh taolo albatta boshqa insonlar qatori sizni ham yaratgan. Sizni ham bu dunyoda sinalishligingiz uchun, sizni ham bu dunyoda yashab, Allohning sinovidan o'tishligingiz uchun, Allohga ibodat qilishligingiz uchun, albatta jannatga kirishlik uchun, jannatga muyassar bo'lishlik uchun ibodat va solih amallar qilib olishligingiz uchun fursat, imkon qadar bergan va shu qatorda birga Allohni bergan ne'matlari ila o'sha Allohning ne'matlaridan bahramand bo'lgan holda rohat hayotini ham kechirishligingizni Alloh sizga berib qo'ygan, imkon qilib turib. Albatta o'zingizdan yegan ichganingizdan, kiyganingizdan, o'zingizga nafaqa qilganingizdan ortsa, albatta ahli oilangizga, qavmi qarindoshlaringizga ham yordam berishingiz kerak, ihson qilib, ko'mak berib. Qavmi qarindoshdan ortsa, do'sti birodariga, tanish bilishlarga va undan ham ortsa, undan keyin boyagi begonalarga, yetim misirlarga, muhtojlarga, beva bechoralarga albatta xayr ihson, xayr xudoyi qilishlik albatta farzdir. Ta'limot degan mavzumizga qisqacha berilgan ta'rif ushbu joyda o'z yakuniga yetar ekan. Azizlarim, barchangizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizdan Alloh rozi va rizo bo'lsin. Albatta bu eshitganlaringiz, tinglaganlaringizdan o'zingizga bir naf foyda olsangiz, islom dinimiz to'g'risida va Alloh taolo va Allohning rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning rasulullohning o'sha hayotlari haqidagi o'sha qissalardan, mavzulardan keltirilgan o'sha manbalardan, ma'lumotlardan o'sha hayotingizga o'sha bir foydasi tegadigan narsalarni o'zingizga olgan bo'lsangiz, foyda qilib albatta bahoyatda men xursandman. İnşallah ajr savobi sizga yu bizga tegsin. İnşallah ikki dunyoyimizga foyda keltirsin. Azizlarim, ushbu videoni shu joyda to'xtataman. Barchangizga rahmat, e'tiboringiz uchun, qimmatli vaqtingiz uchun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.